Hech o'zinglarnikini anaqa o'lchab ko'rganmisizlar santimetrda turgan payti? Lekin agarchi yoq yoqadigan anaqa bo'lsa, man boshqa narsa qiziq qilishga qiziqamanda. Orqaga olishga uncha qiziq emasda manga. Такой mazasini ko'rish boshqacha. Emas, og'zingizga olasizmi? Yo'q, agar olaman, yaxshi ko'rgan odamniki bo'lsa, такой приятный bo'lsa, olaman. Nima, siz olmaganmisiz hech? Mazasi yaxshi. Nimani mazasi keladi? Nimani ta'mi keladi, то есть? Banannimi, olmanimi, nima? Hammani tanasini запах i har xil bo'ladi-da. Energiyasi har xil bo'ladi. Qanaqadir yoqadigani bo'ladi, yoqmaydigani bo'ladi, to'g'rimi? Endi erkaklar, sizlarga savolda, sizlar ham to'g'ri kelgan ayolni qilib ketmaysizlar-yu yoki yo sizlar любой bilan bo'lib ketaverasizlarmi? Любой ayol bilan или любой qiz bilan? Qanaqadir o'shani ming chiroyli bo'lmasa, agar uni energiyasi qanaqadir o'tirganda mazza qilolmasangchi, u bo'lmaydi u.